Alaykum, hurmatli O'zbekiston ahli, yaxshimisizlar? Hammalaringga sog'lik, omonlik tilagan holatda Qahramon tabibimiz, ustozimiz Qahramon tabibni Farg'ona bo'ylab hamma filiallarida yangilik bor. Bizda mana bo'g'im og'riqlariga, suyak og'riqlariga, barcha o'sha ishish og'riqlariga yangi preparatimiz keldi. Buni nomi 5 tomchi deb nomlanadi. Ya'ni 5 tomchi deb nomlanishidan maqsadimiz bu giyohimizni ilitilgan holatda o'sha og'riq bo'layotgan joyga 5 tomchi tomizib, yaxshilab masaj qilib, ishqalganda bir kunda 3 mahal surtiladi. Bo'g'im og'riqlar, barcha og'riqlarni o'tkazib yuboradi. Nihoyatda qulay, sinaldi, amalda sinab ko'rildi. Nihoyatda yaxshi. Sizlarga tavsiya qilamiz. Bizni barcha do'konlardan so'raverasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Biz sizlarga xizmat qilishda doim shaymiz, salomat bo'lasizlar.